Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Chorva qo'y ishqibozlari, mana bugungi videomizda Arashan qo'chqorini tanishtirishni boshlaymiz. Qo'chqorimiz 2 tishdan 4 tishga o'tyapti. Vesi 140 kilo atrofida. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, 15 million so'm kami bor deyapmiz, akalar. Manzilimizni eslatib o'tadigan bo'lsak, manzilimiz Farg'ona viloyati Dang'ara tumani, G'umayli mahallasi. Pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bu bilan gaplashib, kelishib, savdolashib olaverasizlar, akalar. Unga ma'qul kelgan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bugungi videomiz qisqa bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar. Hammalaringga rahmat.